Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Mana bu yerda mini traktor uchun yasalgan presepimiz tayyor bo'ldi. Bu presepimiz razmeri eni 180, uzunligi 380 bo'ldi. Rasyonlarimiz traktor tilashkasini Rossiyadan, o'slarimiz Rossiyaga borib turibdan. Stupitsa diskamiz 20 tur bo'lgan ekan, silindrlari traktor tilashkasini silindrlardan. Mana presepimiz inshaalloh chiroyli qilib chiqdi. Egalar keldi, olib ketgan ish yuzda kelishdi. Bu presepimiz o'ngga chapga ag'diradigan variantida. Bortini balandligi 40 cm. Mana qanday presep kerak bo'lsa, bemalol aytaverasizlar, zakaz bo'yicha tayyorlab beramiz. Buni presepimizda to'ralat bort ham olinadi va ochiladi. Olib qo'yadigan variantidan. Telefon nomerlarimiz 94lik 93lik 701 2204, 99lik 970 2204. Silindr montajlari ham bo'ldi, elektr montajlari ham bo'ldi. Chiroqlari hammasi yonib chiroyli ishlayapti. Bu presepimiz Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani 47mon degan mahallaga ketyapti. Kimga qanday presep kerak bo'lsa, O'zbekiston barcha viloyatdan zakaz qabul qilamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Yangiqo'rg'on. Telefon nomerlarimiz yana qaytarib o'tamiz. 93lik 701 2204, 99lik 970 2204. Kimga qanday presep kerak bo'lsa, bemalol aytaverasizlar, ag'diradigan presep, ag'dirmaydigan presep holatiga qarab narxini kelishib, dagavorni qilib chiroyli chiqarib beraveramiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, like, podpiskasizlardan, yasab berishingizdan, zakaz berishingizlardan, xizmat ko'rsatish bizdan. Hammaga omad, charchamanglar.